Qaysi bolangiz? 9 oyda qornimda o'lib qolgan bolammi? 10 000 dollar topdim. Kerakmi yo 2000 bilan yashayverasizmi? Yo'q, kerak 10 000 dollar. Tayyormisiz o'sha og'rig'iga? Orqaga yo'l yo'q. 10 000 dollar bilan chiqasiz. Bismillah, bismillah. Endi kuchliroq bo'ldi, ichimdan qaltiroq kelyapti. Namuncha chidamlisiz, a? Shunaqa ham chidaydimi? Og'riqqa chidayapman. Qaysi og'riqqa? Bilmayman. Qaysidir bir og'riqni eslatyaptim. Bolamni esladim. Qaysi bolangiz? 9 oyda qornimda o'lib qolgan bolamni. Hammaga yordam berib berib o'zimga kelganda o'zim ham yordam berolmay qolganman. Bolangizga o'lganiga rozi bo'lganmisiz? Rozi bo'lmaganman. Tan olaman. Tan olaman buni. Taningizda qattiq og'riq? Chetimda, belimda qaltiroq bor. Молодец. Yengil uch marta nafas oling. Ismi nima bolangiz, ismi nima? Kamronbek. Kamronbek deb qo'ygansizlar. Молодец. Uch marta nafas oling. Yana. Aha. Ko'z oldingizga keltiring. Man roziman. Man roziman, san bilan jannat uchun o'shamiz.